Kecha obla ham telefonini unday qilishib olib, qizilni bosmasdan gapirib gapirib man oldimni berib qo'yibdi. Men ko'rsam 2 sekund video olinibdi. Mana bolalar bunaqa. Kambag'ullar sho'rvasiga o'xshab oppoq bo'lib pishyapti mana. Nima qilyaptilar? Tashlab qo'yinglarchi. Ko'pigini olaylikmi? Qancha qaynadi? Suvi deb ko'pigini Yog'ini tashlaylik. Yo'q. Ey, jicha ko'pigini olaylik, jicha qaynadi. Ko'pigini olsak go'sht yuvdik. Shirin bo'ladi. Hammasi sho'rvasi ko'pigini olaylik. Yarmini solib qo'ydim aka mana. Zakazga mana shashlik qilib beraveramiz. Доставка si ham bor deb qo'ying. Ha, доставка si ichida. Joyiga qarab. Yeyish yuborish bilan. Cho'mich yo'q ekanmi? Qaraganim yo'q cho'mich. Tevada bo'lsa kerak. Shashlikda ama ikkitasiga tuz tegmadi, xafa bo'lmaysizlar. Kimga chiqsa baxti. Tuz tegmadi. Esdan chiq xotin tuz solish. Endi qilib qo'ysam mana. Ha. Qaynadingmi? Tunelni yog'iga ketishdi. O. Mana olib turib, batga oblab berdi ham kelgan. Kelsa keyin olaman. Mana arkasida turib, bitta burilsiz, mani olavermang ha deb. Nima bo'lyapti? Nima, uyatyapsanmi? Videoga tushgani? Uyatmayman, qolganlarda ham. Gapir, kecha gaping chiqmabdi. Olgandan keyin mana ertaga tashlashing kerak. Bizga o'sha uydalar ham bunday, mana biz tog'dan keldik. O tog'lar, dog', tumanlar. Gruppaga tashlab qo'yaman. Sen gapiraver. Nimani gapirishim kerak? Qayerdanmi? Kecha videoga olib, Mana Komil Hamid bitta Komil magazinda aytmoqchi. Deqil. Qizilni bosmasdan videoga olibsan. Nonushta olgan. Komil nonushtaga ketdi. Hozir qani? Yaxshi qolsami? Mana bo'lyapti, hali cho'michini ol. Mana shuncha bo'lyani ol, bo'lyani. Mana shuncha chiqib turibdi. Yo'q-a? Pulga chiqib olishyapsan. Salfetga olma. Hani olsin mana. Povlarga o'xshab keskinlarda, bunday keslikda peshonangni ham bir atib qo'ydi. Ana. Mashina ham uragan, uragan. Voy! Ushaman degan shular-yu. O'zingiz ham dogada olib turing, so'rasa.